Nodira Necametova degan profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Qazo namozlari musofirlikda qanday o'qiladi? Yoshlikda o'qilmay qolgan qazo namozlari debdilar. Qazo bo'lgan joyining e'tibori bilan o'qilaveradi. Masalan, Muqimda qazo qilingan namozlar musofirda o'qilsa ham to'liq o'qiladi. Ya'ni 4 rakat, 4 rakat o'qiladi. Sunnatlar qazosi yo'q farz namozlarini. Lekin musofirda qazo qilib qo'yilgan namozlarni muqimda o'qisangiz ham qasr o'qiysiz qazosini. Qazo qayerda qilingan bo'lsa, o'shani e'tibori bilan o'qilaveradi. وانتشت روحي